U ohistalik bilan uning yoniga yaqinlashar ekan, qizning ahvolini ko'rib yuragi shilinib tusha yozdi. Afrozaning ko'zlarining atrofi birov mushtlagandek ko'karib ketgan, lablari esa kuyish zahridan shishib, binafsha rang tusga kirgan, yuzlari esa dokadek oppoq edi. Bars ovozsiz uning yonidagi stolga cho'kdi. Ammo Afroza uyg'oq ekan. Ko'zini ochmasdan kim kelganini tanidi. Yotgan joyida yumuq ko'zlaridan yosh sizib chiqdi. Bu yoshlar to'g'ri Barsning yuragiga olov bo'lib quyildi. Bars bu otashning haroratiga toqat qila olmay bo'g'ildi. Afroz, dedi u shivirlagancha qizning igna ulangan qo'lini og'zida silab. Afroza besaranjon bo'lib qoldi. Ko'ksi ko'tarilib tusha boshladi. Lablari bazo'r qimirlagandek bo'ldi. Afroza lablarini bazo'r qimirlatishga harakat qildi, ammo gapira olmadi. Ushbu qilgan harakatining o'zi jonini qattiq og'ritgani chehrasida aks etdi. Uning yuzlari azobdan qiyshayib ketgandi. Afroza, gapiraman deb o'zingni qiynama. Iltimos tinchlan. Muhimi barchasi ortda qoldi. Bars uni yupatishga intildi. Lablar gapira olmasa qiyin ekan. Ammo yaxshiyamki, ko'ngildagi tuyg'ularni ifoda eta oladigan ko'zlar bor ekan. Afroza ko'zlari bilan so'zlay boshladi. Bars ham unga javob qaytara boshladi. Meni kechiring, begim. Sizni shuncha tashvishga qo'ydim. Ishoning, buni sira istamagan edim. Nega kechirim so'raysan, qizaloq? Bo'lib o'tgan ishlarda sening zarra aybing yo'q. Meni deb qancha azob chekding? Kechirim so'rash kerak bo'lsa, mana men kechirim so'rashim kerak. Ko'zlar yana uzoq sirlashgan bo'lar edilar. Faqat xonaga hamshira kirib kelib, bemorga ukol qilish kerakligi haqida yigitni ogohlantirdi. Bars Afrozaga jilmagancha, "Xayr," dedi. "Men kechki tomon yana kelaman." Bars tushga yaqin 106 obyektga kirib bordi. "Garchi mo'ysafid, yangi kuyov nomingiz bor. 1-2 kun nazardan chetda tursangiz, maqsadga muvofiq bo'lib turardi. Har ne bo'lganda ham nazar bor, nafas bor," deb ogohlantirgan bo'lsa-da, u bir joyda o'tira olmay qoldi. Ayniqsa, ota tomon qarindoshlarining qurshovida bo'lish, ularning kelin bola tuzukmi degan savollarga javob berish unga juda og'irlik qilayotgan edi. Yaxshi hamki, Marhamat aya va Botir aka Afrozaning ovqatdan zaharlangan degan gapiga ishongandek bo'lganlari. Har holda qizlarining 3 kun shifokor nazoratida bo'lishiga qarshi chiqmay, Barsni ortiqcha bezovta qilmadilar. Obyektga kelganlarida ularni muhim yangilik kutib turar edi. 106 obyekt turar joy majmuasi sifatida qurilayotgan bo'lib, 12 ko'p qavatli uyni o'z ichiga olgan edi. Bundan tashqari u yerda qo'shimcha tarzda bittadan supermarket, bolalar bog'chasi, sog'lomlashtirish kompleksi, ma'naviyat markazi, 2 sport maydonchasi va turli tuman bolalar maydonchasi qurilmoqda edi. Bars u yerda tashkil etilgan shtabga kirganida qurilishga rahbarlik qilayotgan Olim Qobulov uni quchoq ochib kutib oldi. U bajarilgan ishlar yuzasidan hisobot berar ekan, Barsga yer ostidan bot-bot nigoh tashlab qo'yar edi. Bars Olim Qobulovni 3 yil avval ishga taklif qilgan edi. O'shanda Olimning o'zi Barsni axtarib, to'g'rirog'i qarz so'rab kelgan edi. Odatda Bars singari tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchilarning yoniga hammaning ham pul so'rab kelishga jur'ati yetavermaydi. Sababi, ko'pchilikning tadbirkorlar haqidagi fikri biroz mulohazali bo'ladi. Ko'pchilik tadbirkor shuning uchun ham tadbirkorki, unda naqd puldan asar ham bo'lmaydi. Bari pul aylanmada aylanadi. Bu ayni haqiqat, desa boshqalari tiyin sanamasa boy bo'larmidi, deyishadi. Uchinchi toifaga mansublari esa yema ichma bo'l baxil, boy bo'lmasang men kafil, deb o'zlaricha bergan ta'riflariga xo'rozqand yalagan boladek tamshanib qo'yishar edi. Ammo Olim Barsning huzuriga
Bu ham inson farzandi-ku. Bersa pulini berar, bermasa yo'limni, degan xayolda kelgan edi. Aslida erkak kishi uchun birovning qoshida ilojsizlikdan boshini egishdan ham ko'ra mahzunroq sahna bo'lmasa kerak. Olimning onasi dardga chalingan edi. Bedavo dardga. Boshida tanasini kemira boshlagan dardni quvvatsizlikka yo'ygan ona. Oradan 5-6 oy muddat o'tganda ahvol jiddiyligini tushunib yetdi. Shifokorga uchrashganda esa vaqtdan yutqazganini angladi. Keyin bari hayotning o'z izmida keta boshladi. Sho'rlik ona lip-lip yonib tugayotgan sham misoli so'na boshladi. Olimning onasi dunyolarga teng ayol edi. U juda ham kuchli ayol bo'lib, bir kam dunyoning o'sha kemtigi uning chekiga tushgan edi. Odatda kuchli ayollar hayotda eng birinchilar safida mushtaydi. Eng birinchilar safida ardoqlashga, sevilishga, mehribonchilik ko'rsatilishga munosib ko'rilmaydi. Qaytanga atrofdagilar har doim ulardan ko'mak so'raydilar. Ayolning dardi, hasrati kamlik qilgandek o'z dardlarini ortadilar. Bonu opa o'kdam ayol edi. Qo'lidan kelmagan ishi yo'q desa mubolag'a bo'lmas edi. Ba'zan erkaklarning xotinlari uy to'la mahsuloti bo'la turib, ikki kosa ko'ngil tortar taom pishira olmaydigan vaqtda u to'rtta masalliqning o'zidan to'rt xildan ortig'ini pishirib tashlashni uddalaydigan xilidan edi. Bundaylarga odatda osmonda uchib yurgan qushni bejab tashlay oladi deb ta'rif berilguvchi edi. Hech qachon nolish nimaligini bilmaydigan, hayotiga doim gul taqib yuruvchi bu ayol bir kuni singlisining e'tiroziga mahzun jilmayib qo'ygandi. O'shanda singlisi jig'ibiron bo'lib, "Opa, ayting, nima uchun siz va men bir umr mehnatda o'tib ketishimiz kerak? Kelin oyimlarni qarang. Erini topganini minnat bilan, vazifang shu, deb yuz tamanno bilan yeb o'tirishadi. Tillari 15 qarishligini aytmaysizmi? Yana akalarimiz bir og'iz o'chir desa qani? Ular haqiqatdan ham o'z vazifalarini bo'yinlariga bo'ytimor qilib ilib olishgan. O'shanda Bonu singlisiga tasalli bergandi. Singiljon, qo'y kuyinma. Yaratgan egam hech kimsani toqatidan ortiq sanamas. Qaytanga yaratganning o'zi sen va menga shuncha ko'p toqat ato etganiga suyun. Bilasanmi, kelinoyimlarga qarab hech ham havas qilmayman. Misol uchun ular, sen, men barchamiz taqdir bo'lib, cho'lu biyobonga tushib qolsak, u yerdan ikkalamiz aniq qaytib kela olamiz. Nimaga deysanmi? Nimagaki biz juda kurashuvchanmiz va iqtidorli ham. Singil o'shanda ovungandek bo'lgandi. Ammo hamisha ham iqtidor ish beravermas ekan. Bonuning eri uni tashlab ketdi. Balki bu aynan Bonuning kurashuvchanligi uchundir. Balki eri o'z ayolini o'ziga yalinishini istagandir. O'zini erkak his qilgisi kelgandir. Ammo shu his uchun uch farzandining ko'zi qiygani hammasidan chatoq bo'ldi. Bonu esa bir bukildi, ammo sinmadi. Qaddini rostlaganida avvalgidan 100 karra shijoatli ayolga aylangan edi. U mustaqil uy-joy tikladi. Bir o'g'il, ikki qizni oq yuvib, oq taradi. Barchasini oliy ma'lumotli qildi. Katta qizini uzatdi. Bu orada o'g'li olim, bilim va tirishqoqligi tufayli kichikkina firma ochib, ro'zg'orda onasining yoniga kirib qoldi. Barchasi o'z izmiga tushgandek edi. Ammo Bonu yetdim deganda yiqildi. Unda saraton aniqlandi. Aslida barcha kasalliklarning sababchisi bu quyushqondan chiqqan asablar ekan. Ayniqsa saraton kasalligining. Bonuning yuragiga tugilgan armonlar tanasidan o'sma bo'lib potirlab chiqa boshladi. Olim esa onasini hayotda yashab qolishi uchun bor budini bir boshdan sarflay boshladi. Ammo kim, endigina 46 bahorni ko'rgan ayol yashashga haqli emasmidi? Olim yugurib yelib, onasining dardiga davo bo'ladigan dori Hindistonda bor deb ma'lumot oldi. Ammo unga yetadigan mablag'
olimning cho'ntagi oxirgi 2 oylarda onasini davolatish xarajatlari tufayli deyarli qurib qolgan edi. U pul izlay boshladi.